Assalomu alaykum, hurmatli kabutar ishqibozlari. Mana bugun biz sizlar bilan O'sh kabutar bozoridamiz. Bir qator bozorga tushgan kaptarlarni ko'rsatib o'tmoqchiman. Narigi qanaqa ekan? Mana qora sochimiz nor, chil nor, ko'kcha nor. Добрый день, господа голубоводы. Мы сегодня с вами в голубином рынке города Ош. Ko'kcha. Ko'kcha nor. Mana dori darmonlarimiz bor mana yerda. Medikamenты, пожалуйста. Assalomu alaykum. Tuzukmisiz? Charchamayapsizmi? Spetsialistimiz medikamentlar sotadigan ukamiz. Bo'ladiganlar deb bo'ladiganlar. Biz so'ramaslik kerak edi bo'ladiganlar. Qora to'sh moli ekan. Qarasin desa. Nechi pul bu kaptaringiz? 10 000 deyapti. Moda o'zichi? Moda 7 000. 7 000 ekan moda, mana qora to'sh moda. $100. Xurshidbek normi novot ha? Puli nechi pul ekan? Jipi 5 000 so'm. Norni o'zichi? Norni o'zi 3 000 so'm. Novvot nor ekan. Qaysi biri? Chinilarmi? Bolasi bo'lmayman. Yo'q, 3 000 deyapti masalan. Bu misol bozorga Mana qizil hakka juvona nor ekan. Nechi pul qizil hakka nor? 5 000 ekan qirg'iz puliga. Qoralar nechi puldan ekan jupi? 25 ta. Jupi 25 000. 25 000 почти. $300 ekan parasi. Пара $300 черный. Вот Саш неплохой самец. Qora sochlar oldiga haydab qo'ying, qora sochlaringizni jinday oldiroqqa. Modasi bilan birga. 2,5 000 pul. Ana moda yaxshi. Bir aka qalaysiz? Sog'lig'ingiz yaxshimi? Halidir toshingiz. Nima sochmoqdami? Nor ekan. Halo sochmoq. Bo'lishi 5000. O'zi 5000ga chiqdim men o'zi Andijondan olib chiqdim. Endi kattalik ko'payib ketdi. Tasma normi odammi tasma? Uni nechi pul ekan uni? 1000 so'm bering. 1000 so'm. Ташкентская линия tasma. Nechi pullik gaplarga? Bir qator ko'rsatib o'tib ketyapman. Yaxshi kaptar bo'lsa borib olib ko'rsataman. Hozircha bir ko'nglimizga yoqadigan yaxshi kaptarlar ko'rinmayapti. Mana 100 100 bor. Alaykum assalom. Mana Sanjarbek ukamizni kaptarlarini oldiga keldik. Mana Sanjarbek o'zi. Kaptarlar bu jup-jupmi Sanjar bular? Mana ular qasim bilan jup. Voy, yaxshi nor ekan mana. Samец неплохой. Nechi puldan bularni jupni? Jupi 500 dan aka, Allah 500 dollar. 500 dollar para. Bu ham norma o'rtadagi. Ha, juvon anor. Тоже неплохой самец вот этот. Nomon aka sizni telefoningizni so'rashib o'tgani berib qo'ydim hali. To'q qo'shnilar sizga telefon qilishdimi? So'radi. O'zbekistonliklarmi, Farg'onaliklarmi so'rashdi. Bir qator shu qafaslarimiz to'g'risida gapirib o'tib ketmoqchiman. Bir qator shu qafaslarimiz to'g'rilab olsak bo'lardi. Hech bo'lmasa mana shunaqa holatda qilib, shunaqa holatda qilib turib qafaslarni. Hozircha bozorlarimizda qafaslarimiz yaxshi emas. Shu bog' shamolda qafaslarni ko'rib havasimiz keladi. Biz ham shunaqa sostoyaniyada qo'ysak yaxshi bo'ladi. Biraz bozor qilib bermagandan keyin o'zimiz mana shunaqa qafaslardan olsak bo'ladi. Marg'ilonlarda arzon bu qafaslar. Mana postavkalarni qilib, mana chiroyli qilib bir xilda qilib bitta qatorga qilib qo'yib chiroyli qilib olsak bozorimiz bo'ladi o'zimiz. Mana manalarimiz, o'sh urug' kaptarlarimiz. Kimiki bu? Baxtiyor senikimi? Bizdan Abdushappor. Bu normi mojuvona? Bu nor, o'g'lon malla hakim bor, o'g'lon suvaki ham nor. Duonalar endi nor. Duonalar ekan. Ha, jupi kiradigan bo'lib qoldi. Asli birovga jupi kirib olgan ekan, ayirib olib tushdim. Ular puli nechi puldan bu hakkalaringiz? Bu malla haka jupi 15 ming. Juvon ekan ikkovi ham. Ikkovi ham juvoni endi dum tashlashyapti. Normada chiqib o'shiruqlarni ko'p so'rashyapti. O'tgan safar Nomon akanikini ham bir qator syomka qilib tashladim, ko'p so'rashyapti. Qiziqqanlar bo'lsa, o'zimga telefon qila olasizlar. Bu og'aynimiz Abdujabbor gaplarlari. Telefoningizni ham bir qator aytib qo'yasizmi, so'rashyapti ko'pchilik. 550 bilan 73 65 62. Kod 996. Bular mana meni o'zimni kaptarlarim. Voy, ko'rsatib o'tdim bir qator. Mana shunaqa qafaslar ham mana Marg'ilonlarda ko'p. Shu qafaslarni olib kelib bozorlarimizga qo'ysak bo'laveradi. Chiroyli qafaslar. Marg'ilondan olib kelgan qafas. Rahmat hammalarga e'tibor uchun. Tinch bo'linglar. До свидания. До следующих встреч.